Muhtaram prezidentimizni kechagina Birlashgan Millatlar Tashkilotining 75-chi sessiyasida, yubileyni sessiyasida qilgan ma'ruzalarida o'zbek tilida ma'ruza qilgani bu nimani bildiradi? Navoiy bobomizni Imom Termiziy, Imom Buxoriylarni, Maturidiyni butun shu O'zbekistondan yetishib chiqqan olimlarni, Ibn Sinolarni dunyoga o'zbek tili qanday til ekanligini ko'rsatib qo'ydi. Butun dunyo bo'yicha 50 milliondan ortiq o'zbeklar eshitib juda xursand bo'lishdi. Kecha mana Saudiya Arabistonidan 400 yil burun avlodi ko'chib ketgan odamlar telefon qilib, prezidentimizni muborak qilishyapti. Turkiyadan telefon qilishyapti, o'zbek tilida qanday gapirganini. Bundan tashqari, muhtaram prezidentimizni O'zbekistonda Birlashgan Millatlar Tashkilotining oziq-ovqat programmasini bajarish to'g'risidagi dasturini to'liq bajarayotganligini tomorqalardan, fermerlardan, umuman har bir qarich yerimizdan oqilona foydalanib, qishloq xo'jalik mahsulotlarini, sabzavotlarini, butun oziq-ovqat mahsulotlarini hamdo'stlik mamlakatlariga, o'zimizni transportimizda, o'zimizni shu yetishtirgan mahsulotlarni yetkazib berayotganimizda butun dunyo eshitdi. Bu bilan oziq-ovqat programma bajarishda xalqaro transport logistikani O'zbekistonda qanday rivojlantirish, buni dunyo bo'yicha chegara bilmay yurishlarini butun dunyoga taklif qildi. Agar butun dunyo bo'yicha shu mashina shoferlarimiz chegara bilmay yursa, butun dunyo bo'yicha bitta viza bilan yursa, butun dunyoda oziq-ovqat taqchilligi degan muammo yechiladi. Misol uchun bizni shu yil shu kungacha mana shu 20-chi yilda 1,5 million tonnadan ortiq yukni hozir hamdo'stlik mamlakatlariga oziq-ovqat yetkazib berdik. Xudo xohlasa yilni oxirigacha bu narsani 2 million tonnadan orttiramiz. Bundan tashqari o'zimizga kerakli oziq-ovqatni hamdo'stlik mamlakatlaridan o'zimizni davlatimizga shuncha tonna yukni aholimizga yetkazib kelyapmiz. Shu O'zbekistonda umuman oziq-ovqat taqchilligi degan muammo tugatiladi. Muhtaram yurtboshimizni Birlashgan Millatlar Tashkilotini 75 yillik sessiyasida o'zbek tilida nutq so'zlashlari butun o'zbek xalqini quvontirib yubordi. Shu nutqlarini biz oltarliklar ham chuqur hayajon bilan, iftixor bilan televizor orqali kuzatdik. Sababi muhtaram yurtboshimiz shu nutqlarida dunyo mamlakatlari prezidentlariga, xalqiga O'zbekistonda o'zlari boshchiligida amalga oshirayotgan islohotlardan kelib chiqqan holda bir necha takliflarni berishdi. Ya'ni shu takliflardan birgina misol tariqasida oladigan bo'lsak, aholini kambag'allikdan chiqarish masalasi butun dunyo prezidentlarini taklif sifatida olib chiqishdi. Bu albatta butun dunyo xalqini hayratga soldi desak adashmagan bo'lamiz. Sababi mana muhtaram prezidentimiz boshchiligida mamlakatimizda aholini kambag'allikdan chiqarish bo'yicha bir tizimli ishlar tashkil qilinganki, hozir hududlarda aholini kambag'allikdan chiqarish bo'yicha temir daftarlar yuritilib, aholini kambag'allikdan chiqarish uchun ularga bankdan imtiyozli kreditlar berilyapti. Tadbirkorlik va dehqonchilik qilishlari uchun ularga yer ajratib berilyapti. Bu esa o'sha aholini kambag'allikdan chiqarishga zamin yaratilyapti. Shu tajribalardan kelib chiqqan holda muhtaram yurtboshimiz shu Birlashgan Millatlar Tashkilotining 75 yillik sessiyasida shu taklifni olib chiqishlari esa butun dunyo mamlakatini qiziqishlarini uyg'otdi desak adashmagan bo'lamiz. Qolaversa mana biz oltarliklar uchun shu muhtaram yurtboshimizni nutqlaridan bir quvonib ketdikki, ya'ni o'sha dunyo mamlakatlarida transport yo'lga qo'yish masalasini ham olib chiqishdi. Bu degani bizni Oltiariq tumanimizda aholisini, dehqonlarni yetishtirayotgan mahsulotlarini, uzumlarini dunyo mamlakatlariga eksport qilish uchun yana bir imkoniyat yaratildi degani. Mana o'zlaringiz xabarlaring bor, muhtaram yurtboshimiz boshchiligida Oltiariq tumanimizda 3000 gektar uzumchilik tashkil etilyapti. Bu degani shu dehqonlarimiz yetishtirayotgan uzum mahsulotlari chet davlatlarga eksport bo'ladi. Kechagina prezidentimizni dunyo bo'yicha 75 yilligiga prezidentimiz shu yaxshi gaplarni gapirdiki, endi asli qo'yaveramiz. O'zbek tilida gapirishdi. Ayniqsa bizni oltarliklarga yaxshi bo'ldi. Hamma narsa bor. Shularni chet davlatlarga sotishga ruxsat berishdi. Mana men 42 yil qishloq xo'jaligida ishladim. 96 yili prezident qo'lidan
birinchi bo'lib unvon oldim. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan qishloq xo'jaligi degan. Yo'q, o'zi bo'lgan yo'q, hammasi mehnat orqasidan. Prezidentimiz hali omon bo'lsinlar. Katta-katta ishlarda olish boryapti, xalq uchun jonini beryapti prezidentimiz. Ham bo'lmasinlar. Mana kuni kecha Birlashgan Millatlar Tashkilotining 75-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Bunda muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ham qatnashdilar. Men buni yuqori qiziqish bilan ko'rdim. Prezidentimiz ushbu nutqlarida dolzarb mavzularni ko'tarib o'tdilar. Yurtboshimizni olib borayotgan islohotlari biz yoshlarni yanada vatanga muhabbat bilan ishlashga undaydi.